Yaqinda internetdami bir turkiyalik bir inson 3 kunga ko'zini bog'labdi, qarang. 3 kun atay ko'zini bog'lab ochmay yuribdi. Ko'rib qoldi shu videosini qo'yib. 3 kun mana siz ham bir tasavvur qilib ko'ring, bir qiziqsangiz birar kun qilib ko'ring, birar kun vaqt. Ko'zingizni bog'lab yuring, tasavvur qiling ko'rsiz. Tasavvur qiling ko'rsiz. Men ko'raman, çünkü ko'zimni ko'rmayapman. O'sha internetda bolash 3 kunga ko'zini baylab. 3 kunga ko'zini baylab, xuddi o'zini bir ko'rdaqa his qilib, 3 kun bir ko'rdaqa yashab ko'ribdi-da. 3 kun ko'rdaqa yashab, 3-kuni ko'zini yechayotganda shunaqa yig'layapti qani. Ko'zini yechib, ko'zini ochib, deydi, oddiy ko'zda qadri shuncha-ya. Xudoyim yig'layapti qani. Oddiy ko'zda qadri. Biz yo'g'ida u bo'lmayapti, shikoyat qilib qolamiz. Xudoning taqdiriga rozi bo'lmay qolamiz, shunaqa bo'lib qoladi. Alloh bergan ne'matlarga shukr yo'q. Xudo hammamizga mehribon. O'zi chekka olib kelib, bu nonni yegizib qo'ygani, ko'zimizni ko'rgizib qo'ygani, qo'llarimiz ishlayotgani, oyog'imizda yurayotganimiz, bemalol hojatga borib kelaylik. Shuni o'zi katta boylik aslida.